Hazır yine bizning bu yerdagi ishtirokchi ulamolarimizning bergan ma'lumotiga ko'ra aytaylik 20-chi kuni yangi oyni tug'ilishi bo'lar ekan, ammo bizning hududlarimizda buni ko'rish imkoniyati bo'lmaydi. Ammo boshqa hududlarda ko'rinar ekan. Ana o'shini hisobga olgan holda biz O'zbekiston Respublikasida boshqa hozir bizning qo'shni davlatlar kabi o'sha 21-chi kuni, 21 aprel kuni hayit bo'lishligi falakiy hisob bilan doğru ekanligini tasdiqlab turibmiz. Lekin biz yana o'sha oyni kuzatuvchilarimizdan keladigan xabarni olmaganligimiz uchun to'la fatvoyimizning oxirgi xulosasini bera olmayapmiz. Aslida falakiy hisob bilan 21 ekanligi aniq bo'lgan. Alloh taolo hammalarimizni ushbu hayitga muvofiq aylasin. Barcha ulamolarimiz, xususan O'zbekiston musulmonlari idorasidagi fatvo markazimizning barcha yirik ustozlari, ulamolarimiz, viloyatlarimizdagi ulamolar hammalarimiz birlashib bugun aynı mana shu hayit kunlarini aniqlashlikka harakat qildik. Bu ishda bizga bevosita yordam bergan mana shu O'zbekiston Fanlar Akademiyasi qoshidagi Astronomiya institutining ulamo ustozlariga rahmat aytamiz, chunki bular doim biz bilan hamkorlikda o'sha namoz taqvimlarimizni aniqlashlikda, ayniqsa aytaylik subhi sodiqlar aniqlanishlikda ham ko'p yordam beryaptilar. Alloh taolo bularga ajr mukofot bersin. Va shu o'rinda bizga bevosita bu ishda yordam bergan qo'shni davlat ulamolari va xususan ayni paytda safarlarda turgan ustozlarimizga ham minnatdorchilik bildirib qolamiz. Jonajon xalqimizni esa, aziz mo'min musulmonlarimizni esa kelayotgan hayit bayrami bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Alloh taolo ushbu hayitlarimizni farahli, xursandchilik bilan o'tkazmoqligimizni, tinchlik va osoyishtalik bilan o'tkazmoqligimizni nasib qilsin. Yurtimizdagi 1,5 mingta masjidda qilingan hatmi Qur'onlar va hatmi Qur'onda duolari bilan yurtimiz fayzu barokatga to'lsin.